Marja. Xo'p. Anchadan beri varsga tushmagan ekanmiz. Keyin varsga tushamiz. Chinnimisiz? Nimaga? Nimaga? Keyin. I found the love for me. Uyg'ondi. Aytdim-ku sizga. Shu paytda ham valsga tushasiz. Tezroq bo'l. Bo'ldi. Zo'rg'a uxlatdim. Tezroq bo'ling. Bo'ldi. Qo'shiq qo'y. Bunday. I found the love. Aya. Xo'p. Bo'ldingizmi? Yo'q, valsga tushmayman. Oxirgi yetqizib qo'yilganda. O'zi nima uchun valsga tushyapmiz? O'zi. Mana qo'ydi. Qandaringga chaltak. Telefonim blokka tushib qoldi, shunga o'chib qoldi. Voy, siz hali ham Jannatu programmasini skachat qilmaganmisiz? Yo'q, nima edi bu? Mana shunaqa telefoningiz blokka tushib qolsa, boshqa ilovalarga kirib qolsangiz, qo'shiq davom etib ketaveradi. Bepul pul sarflamaysiz, reklamalar ham chiqmaydi. Qanday skachat qilaman uni? Mana Google Playdan yo bo'lmasa App Storedan skachat qilasiz. Zo'r ekan, keyin. Zo'r. Bitta tushaylik shu varsam. Endi o'libdi, bitta vars tushmoqchak endi. I found a love. Ramazon aytib keldik eshigingizga, Xudoyim o'g'il bersin. Qizlar ro'za tugadi-ku, yana so'rab keldinglarmi? Oyim shularnikiga bor dedi. Ularda pul ko'p dedi. Qani pulni cho'zing. To'ygacha valsga tushib olishimiz kerak ekan. To'ydan keyin vobshe tushamiz ekanmiz. O'zi to'xtang, nimadir qilib qo'ymadingizmi? Nimaga valsga tushyapsiz? Nimadir qilib qo'ysam valsga tushamanmi? Farisa faqat shunday deysan. Tushkim keluvdi. Tushmi?